Assalomu alaykum obunachilar. Mana hozir biz Seoul City'damiz. Seoul City'ni qurilish jarayonlari. Mana shu bo'ylariga qurilayotgan binolar. Juda ajoyib, juda chiroyli chiqyapti mana hozir. Bu binolar su bo'yida, anhor bo'yida bo'ladi qurilishi. Mana shahardan oqib o'tgan suv hozir shahar atroflarida bu suvdan chet-chet joylarda joylashgan binolarni suvni olib tashlagan. Suvlar hozir zilol bo'lib, chiroyli bo'lib, tiniq bo'lib, toza bo'lib oqyapti. Mana Seoul City suv bo'ladi. Ko'rinishi. Balam binolarni ko'rayotgan bo'lsangiz, shu binolar ham Seoul City'ga qarashli. Mana chap tarafimiz Nexusga qarab ketib turishli aeroport yo'liga qarab ketish yo'li. O'ng taraf yo'limiz xalqlar do'stligiga, turizmlar do'stligiga qarab oltana restoran ham ko'rinyapti. Ko'rayotgan bo'lsangiz restoranni. Seoul City'den restoran ko'rinishi. Bu tarafda Seoul City. Seoul City'nin orqa tarafidagi bu binolar chiroyli bo'lib turgan, shahrimiz juda go'zallashyapti, juda chiroyli chiqyapti. Ajoyib, juda chiroyli.